Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga qovunning ayollar sog'ligi uchun foydali xususiyatlarini aytib o'tamiz. Qovunda mavjud bo'lgan foliy kislotasi ayollar uchungina muhim va zarur bo'lgan modda bo'lib, uningsiz farzandga sog'lom ona bo'lish me'yorida bo'la olmaydi. Ayollar, ayniqsa homilador ayollar ovqatlanish ratsionlariga qovunni qo'shishlari zarur va foydalidir. Qovunda mavjud bo'lgan kremniy suyak, soch va terining sog'lom bo'lish muvozanatini ta'minlaydi. C vitamini ustiga davom etgan shamollashdan zaiflashgan kishilar organizmida immunitetni mustahkamlaydi. Ortiqcha semirishning oldini oladi. Uning past kaloriyaliligi ortiqcha vazndan qutulishda yordam beradi. Lekin qand kasalligi bor kishilar qovun tarkibida qand moddasi ko'p bo'lganligidan uni ehtiyot bo'lib iste'mol qilishlari zarur. Asablarni mustahkamlaydi. Qovun mag'zida serotonin deb ataluvchi quvonch gormoni bo'lgan modda ishlab chiqarishga sabab bo'ladigan moddalar bor. Mayus bo'lib qolgan kishi 2 karch qovun yeb olsa kayfiyati yaxshilanadi. Organizmni mustahkamlab immunitetni ko'taradi. Xalq tabobati dori namolari tavsiyasi bo'yicha qovun urug'i yanchib iste'mol qilinsa, organizm mustahkamlanib, immunitet kuchayadi. Maslahatimiz: qovun iste'mol qilgach, uning ketidan sovuq suv, sut, qatiq va kefir ichmang. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Dasturlarimizdagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz, YouTube'dagi Hayron.uz kanalimizga ulaning. E'tiboringiz uchun rahmat.